Uchrashuv avvalida prezidentimiz strategik sheriklik va ittifoqchilikka asoslangan ikki tomonlama munosabatlarning rivojlanish sur'ati tobora ortib borayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Oliy darajadagi muloqot muntazamlik kasb etgani, o'zaro almashinuvlar misli ko'rilmagan darajada faollashgani, ko'p qirrali hamkorlik, avvalo savdo-iqtisodiy, investitsiya, energetika, transport, kommunikatsiya, madaniy-gumanitar sohalar, ta'lim va boshqa ustuvor yo'nalishlarda kengayib borayotgani bundan dalolat beradi. Sergey Lavrov samimiy qabul uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi hamda Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning dildan salomini yetkazdi. Ikki rahbarning mamlakatlarimiz o'zaro hamkorlikda bugungi darajaga erishishidagi hal qiluvchi roli alohida qayd etildi. Uchrashuvda O'zbekiston-Rossiya munosabatlarining dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik mavzular yuzasidan fikr almashildi. Joriy yilda o'tkazilishi rejalashtirilgan oliy darajadagi uchrashuvlarga tayyorgarlik masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Rossiya Federatsiyasi tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Sergey Lavrov boshchiligidagi delegatsiya a'zolari, shuningdek, tashqi ishlar vazirligida va Moskva davlat xalqaro munosabatlar institutining Toshkent shahridagi filialida ham bo'ldi. Muloqotlarda ikki tomonlama aloqalarni mustahkamlashga qaratilgan tashabbuslar ilgari surildi. Talabalar bilan o'tgan uchrashuv ham samimiy kechdi. Mehmonlar O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligida ham bo'lishdi. Tashrif dasturi doirasida ikki hamkasblar tomonidan O'zbekiston va Rossiya munosabatlari bo'yicha muzokaralar olib borildi. Unda ikki tomonlama siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar hamkorlikning qator masalalari muhokama qilindi. Sergey Lavrov Rossiya prezidenti Vladimir Putinning 2018-yil 18-oktyabr kuni O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish masalalari bo'yicha fikrlarini bildirdi. Shundan so'ng tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida 2020-2021 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi imzolandi. Rossiya Federatsiyasi tashqi ishlar vaziri vazifasini bajaruvchi Sergey Lavrov Moskva davlat xalqaro munosabatlar institutining Toshkent shahridagi filialiga ham tashrif buyurdi. Oliy martabali mehmon o'tgan yilning dekabr oyida ochilgan institut filiali talabalariga tashqi siyosat masalalari bo'yicha ma'ruza o'qidi. Xalqaro maydonda tahlikali vaziyatlar hukm surayotgan bir paytda har bir shaxs, ayniqsa siz kabi xalqaro munosabatlar bo'yicha ta'lim olayotgan yoshlar har tomonlama dunyoqarashi keng, voqelikka xolis baho bera oladigan va siyosiy jarayonlarni to'liq tushunib, tahlil qila oladigan bo'lishingiz katta ahamiyatga ega. Sababi har bir mamlakatning ertasi siz kabi yoshlar bilan bog'liq. Talabalik davrimda Moskvada siz o'qiyotgan xuddi shu institutda tahsil olayotgan kezlarimda kelgusida dunyoda nimalar bo'lar ekan deb tinimsiz o'ylardim. Aytmoqchimanki, hozirgi har bir harakatingiz, intilishingiz ertangi faoliyatingiz uchun sarmoya bo'ladi. Sergey Lavrov institut talabalari bilan jonli muloqotga kirishdi. Yoshlar tomonidan berilgan savollarga batafsil javob berdi. Shundan so'ng martabali mehmon va talabalar esdalik uchun suratga tushdi.